So'nggi yillarda jamiyatning barcha sohalari qatori ichki ishlar organlari faoliyati samaradorligini oshirish borasida ham muhim islohotlar amalga oshirilmoqda. Tizimda olib borilayotgan sa'y-harakatlar natijasi xalq manfaatlariga xizmat qiladigan, ularning haq-huquqlari yo'lida dasturul amal bo'la oladigan tuzilmaga aylanmoqda desak, mubolag'a bo'lmaydi. Albatta bu yo'nalishda ichki ishlar organlari xodimlarining o'rni alohida ahamiyat kasb etadi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi, ekspert kriminalistika markazi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi va ularning quyi tizimdagi xodimlariga respublikada ichki ishlar xodimlari tomonidan sodir etilgan qonun buzilishi va salbiy holatlarni batafsil yetkazish, kelgusida qonuniylikni ta'minlash, ijrochilik va xizmat intizomiga qat'iy rioya qilish maqsadlariga qaratilgan tanqidiy yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti mas'ul xodimi podpolkovnik G'olibjon Nabiyev, Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari podpolkovnik Ilhom Fayzullayev, Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi mas'ul xodimi ishtirok etib, qatnashchilarga mavzu doirasida atroflicha ma'lumotlar berib o'tildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2024-yil 26-fevraldagi ayrim protsessual harakatlar yoki boshqa tadbirlarni ichki ishlar organlarining ma'muriy binolarida amalga oshirish tartibi to'g'risidagi yo'riqnomani tasdiqlash haqidagi 101-sonli buyrug'ida belgilangan vazifalar yuzasidan ham tegishli topshiriq hamda ko'rsatmalar berildi. Yig'ilish yakunida har bir xodim ichki ishlar organlarining obro'siga putur yetkazadigan salbiy holatlardan yiroqda bo'lib, o'ziga yuklatilgan vazifani vijdonan bajarishga hamda xalqni rozi qilish yo'lida bor kuch-g'ayratlarini safarbar etishga chaqirildi.